Salom do'stlar. Bugungi video roligimiz Xiaomi SIM kartalarining narxi haqida bo'lib o'tadi. Ya'ni uchun Xiaomi'ga kiramiz. Ya'ni bu Xiaomi ilovasiga kirib men SIM karta olib olganman. Xiaomi'dan o'zimizning 6 raqamli kodimizni teramiz va bu bo'limga aloqa bo'limi bor. Aloqa bo'limini bosamiz. Bosganimizga o'zi trafiklar chiqib keladi va bu bo'limidan mana bu bo'limidan daqiqa yoki megabayt olsangiz bo'ladi va mana bu bo'limidan esa o'zingizga kerakli bo'lgan ilovadan cheksiz trafik olsangiz bo'ladi. Bunga tarif reja shunaqa do'stlar. Ya'ni qo'shishni bosamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan masalan 15 mingga 300 daqiqa olamiz. 12 giga olamiz. Xohlasak buni admin qilib faqat 12 gigani uzun uzrosla 2 gigabaytni uzun olamiz. Shunday qolamiz va mana bu bo'limidan esa trafik qo'shish. Ya'ni bu o'zimizga kerakli bo'lgan ilovani tanlab olamiz do'stlar. Mana bu bo'limidan SMS ni bo'lim. Ya'ni bu SMS 1 oy ichiga 7000 so'mga SMS'ingiz tekin bo'ladi do'stlar. İnternet azgina sekin ishlayapti. Bu bar Xiaomi'ning internet do'stlar. Xiaomi unchalik tez ishlamaydi do'stlar. Mana do'stlar, xohlasangiz imon yo'q olsangiz bo'ladi. Imonni ko'p ishlatsangiz 7000 so'm evaziga WhatsApp, WeChat yo'q olsangiz bo'ladi va biz va ko'pchilik ishlatadigan Vekus, Facebook, Anaclassic, Instagram va Telegram, zo'rasi TikTok. Bularning barchasini 10 mingdan. Bizolcha men kerak. Instagram kerak, SMS kerak va TikTok. Do'stlar, bu uchalasini, ya'ni SMS, TikTok, Instagramni 27000 so'mga bir oyga bezlimitni internet qilsak bo'ladi. Bu bo'limiga yani musiqali bo'lim, Yandex Music, Shazam, Apple Music bor do'stlar. Buni ham bu 12000 so'mdan. Va YouTube, Twitch, Yandex Video va TasX bor do'stlar. Bular ham 15000 so'mdan bir oyga cheksiz internet qila olsangiz bo'ladi do'stlar. Biz hozircha o'chirib turamiz chunki bizning shotimiz unchalik ko'p pul yo'q. Qanday qilib to'lov amalga oshirishimiz mumkin deyishingiz mumkin. Ya'ni bu bo'limiga o'tib siz o'zingizning karta raqamingizni qo'shasiz do'stlar. Bu esa Xiaomi'ning o'zining Visa kartasi. 1 tinga qiyin viza, 1 tinga qimmat viza karta do'stlar. Yo bo'lmasa men viza karta ishlata olmaganligim uchun shunday deyapman. Va bu bo'limidan aloqa bo'limi, viza karta qo'shganingizdan so'ng hisobni to'ldirish degan bo'lim turadi do'stlar. Shu bo'limini bosib mana bu bo'limiga raqam yozasiz. Mana do'stlar, mening o'zimning raqamimni yozdi. Chunki bu avtomatik tarzda ishlaydi. Yo bo'lmasa boshqa raqam yozsangiz ham bo'ladi. Summa to'ldirish. O'zbekiston summa, ya'ni qancha pul to'ldirasiz do'stlar, shuni yozasiz. O'zingizga keraklicha bo'lgan summa yozasiz do'stlar. 10 milliongacha to'ldirishingiz mumkin. Uzkartga komissiya, ya'ni 30 million 10 ming so'mdan 30 million so'mgacha to'ldirishingiz mumkin uzkartga. Visa do'stlar, barcha shunday ekan. 30 million so'mgacha to'ldirishingiz mumkin. Do'stlar, bunda Visa kartaning yaxshi tarafi ham bor ekan, ya'ni shotingizda, ya'ni SIM kartangiz shotidagi pul Visa kartangizda turar ekan do'stlar. Ya'ni bu degani telefoningizning shotida 10 million puli bo'lsa, ya'ni plastikingizda 10 million so'm puli bo'lsa, mana shu bo'limiga ham 10 million so'm bor degani do'stlar. Yani, mana bu bo'limidan raqamingizni o'zgartirsangiz bo'ladi do'stlar. Men hali o'zgartirib ko'rmadim raqamni, chunki bu raqamni yo'qotib qo'yishim mumkin. Qanday qilib o'zgartirish to'g'risini ozgina qo'rqayapman. Viz, ya'ni Xiaomi'ning kodi 33lik do'stlar. Shunday qilib bugungi video roligimiz tugadi do'stlar. Bu agar siz faqat internet uchun olmoqchi bo'lsangiz,
Bunu bemalol olishingiz mumkin do'stlar. İnternet faqat azgina qotadi. Shunisini ham inobatga oling do'stlar. Ya'ni men bir oyga 42 ming so'm to'layman 30 kunga. Men 4 GB 300 daqiqa Telegram cheksiz bu to'laydi. Telegram cheksiz bu 2 GB olsangiz ham Telegram cheksiz qilib beradi do'stlar va YouTube cheksiz qilib olganman mana do'stlar. YouTube yani 300 daqiqa 4 GB va Telegramning bez limit. Telegram u tekin deb hisoblasak ham bo'ladi. 42 ming so'mga shuncha narsa do'stlar. Bu ajoyib taklif, ya'ni ajoyib narsa. Chunki hozir Beeline o'zida ham shunchalik arzon emas megabaytlar do'stlar. 12 mingga 2 GB beribdi do'stlar. Menga hozir ozgina megabayt qoldi do'stlar. Megabaytni tugatib qo'ymaslikka harakat qiling. Ya'ni qaysi megabayt? Mana bu bo'limdagi megabayt. Agar shu bo'limdagi megabayt tugab qolsa, internet tezligingiz 64 kilobit sekundgacha chiqadi do'stlar. 64 kilobit sekunddan oshmaydi. Bu degani bitta rasmni 3 yoki 4 sekundga ochadi degani. Bu vaqtdan sekin do'stlar. O'sha uchun o'zingizga yoqqan sim kartani oling do'stlar. Bunda yana bitta bo'limi ham bor ekan. Uzmobile'dan 110 ming internet 75 giga bersa, bunga esa 90 ming so'm evaziga internetni bez limit qilib olar ekaningiz do'stlar. Ya'ni mana bu bo'limidagi internetni bez limitning qilib olib va boshqa bitta sim karta Beeline sim kartasini olib olib, Beeline'dan Beeline Club 2.0 ga a'zo bo'lib, o'shandan daqiqalarni olib 18 minglik tarifiga o'tib olib, yangi hit tarifga o'tib olsangiz ishingiz dahshat bo'ladi desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bez limitli internet 90 ming so'm evaziga 18 ming har oyga 18 ming hozircha 108 ming so'mga internet bez limit va daqiqa SMS ham olishingiz mumkin. Yani daqiqa va SMSni Beeline'dan ishlatsangiz, megabaytni esa bu sim, ya'ni Huyumusdan ishlatib bemalol maza qilsangiz ham bo'ladi do'stlar. Bu ajoyib taklif. Lekin sizlarga bir narsa aytib o'taman. Huyumusning internet tezligi unchalik yaxshi emas. Men olganim hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Do'stlar, endi internet tezligiga quloq solib ko'ramiz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, Huyumus sim kartasi mana. Huyumus ulangan. Do'stlar, Huyumus 4G chiqdi mana ko'rib turganingizdek. Ko'rib turganingizdek, speedga ham internet tezligi mana do'stlar, sal kam yarim megabit sekund ishlayapti. Bu degani vapshim o'lgan degani do'stlar. Bu 40 mega 0 ne 40 kilobit sekund degani. Lekin narsani yuborish esa 3, 4, taj 5 megabayt, 6 megabayt kecha ham chiqyapti do'stlar. Narsalarni yuborish, ammo yuklab olish esa yarim megabit sekundga ham chiqmayapti. Bu degani 1 megabit sekund ishlayapti internet tezligi. Ya'ni bu degani megabaytingiz tugab qolsa ham YouTube va Telegramga ishlatsangiz bo'ladi do'stlar. Lekin internet tezligingiz bundan ham sekin ishlashi mumkin. Shu bilan bugungi videoroligimiz tugadi. Sizlar bilan O'zbek Hacker va bizning kanalimiz Programmalar sohasi uz kanaliga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang.